bismillahi vassalotu vassalam ala rasullohi agarda bunday holatda bo'lsa bir kishi bir savdo qilganda bir pul berganda ziyod berib yuborsa bu bilib turib agar ziyodni olsa bu harom bu o'g'irliq hisobida bo'ladi birovni narsasini tortib olganday o'g'irlab olganday bo'ladi endi uni albatta bu uh, hukmi ma'lum bu tortib olishni malum harom uh, albatta qaytarib berish kerak buni bunda gap so'z yo'q agar qaytarib berishlikni iloji bo'lmay qolsa u odam topolmay qolsa merosxo'rlarni bilsa merosxo'rlarga olib borib beradi merosxo'rlarni ham bilmasa bozorda kimnidir olgan shu bilan qaytib ko'rmagan uni agar o'shanday bo'layotgan bo'lsa bu narsa luqata hukmida bo'ladi luqata degani yo'ldan topib olingan narsa men sizni narsangizni bir joydan topib oldim sizga olib borib beray desam sizni topolmayman nima qilaman buni keyin eng yaxshisi o'sha odamni nomidan sadaqa qilib yuborsa yaxshi o'sha odamni nomidan buni sadaqa qilib yuboradida va lekin kunlardan bir kun qachon bo'lsa shu odam qaytib kelsa topib olsa yoki merosxo'rlarni ko'rib qolsa yo o'sha odami topsa buni albatta egasiga berish kerak bo'ladi ammo qiyomat kuniga qolib ketsa bu bu odamni eng yaxshi yo'li uni nomidan sadaqa qilgan bo'ladi qiyomat kunida pul va dirham rol o'ynamaydi o'sha qani pulim deganda mana seni nominga sadaqa qilguvdim men desa o'sha sadaqani uni bersa inshaalloh o'sha odam shu bilan rozi bo'ladi sadaqa bilan qiyomat kunida eng yaxshi uzilishni yo'li shu o'sha uchun ham bunda eng yaxshisi o'sha pulni o'sha odamni nomidan sadaqa qilganiga yaxshi bo'ladi qiyomatga borib qo'yishlik uchun ya'ni o'ziga berolmagandan keyin uni hisobiga o'tkazib qo'yganday bo'ladi albatta u hisobiga qiyomat kunida borib turadi u odam bir kuni borganda bular uchrashadi bir kun qiyomat kuni ollohni mahkamasida uchrashgan paytida qani meni pulim deganda mani puling o'tkazib qo'yganman desa inshaalloh o'sha odam rozi bo'ladi shu yerda allohu alam